Kashmir qo'shig'i. Sharof Rashidov. Muqaddima. Ko'p yashagan, ko'pni ko'rgan, issiq sovuq boshidan ko'p o'tgan Zukko muallim, chaqnoq ko'zlari o'tkir, polapon idroklari yuksak parvozlarga, shay talabalarga savol tashlabdi. Daryolar qayerda tug'iladi? Samoviy tog'larda, deb javob beribdi biri. Yer qaridan buloq bo'lib chiqadi, javob qilibdi ikkinchisi. Dengiz va okeanlarda, debdi uchinchisi. Yana biror gap qo'shishlarini kutib, biroz musoada qilgan muallim ularning sukutni buzmayotganlarini ko'rib debdi. Har biringiz rost gapirdingiz. Lekin sizlar haqiqatning niqobini ko'ribsiz. Mag'zini chaqmabsiz. Haqiqatning tub mohiyati aql ko'zi bilan qaraganlarga uzoq izlanishlar natijasida ayon bo'ladi. Daryolarni tog'u toshlarda binoga keladi deganlar obiyatning u yoqlarga dengizu okeanlardan o'tishini faromush qilibdilar. Daryolarni dengizu okeanlarda hosil bo'ladi deganlar u yerlarga suv tog'u toshlardan tushishini unutgan bo'ladi. Kimki tutash zanjirning bir halqasini paypaylab, boshi yu uchini topdim deb gumon qilsa, o'sha kimsa yo g'aflat bandasi, yo qallobdir. Sal o'ylanib qolib muallim yana so'rabdi. Xo'sh, el zakovatining ibtidosi nimada? Tajribada, deb javob beribdi biri. Tafakkurda, deb javob qilibdi ikkinchisi. Tajriba va tafakkurning mushtarakligida, debdi uchinchisi. Va yana o'yga tolib muallim debdi. Inson tajribasi inson bilan birga olamdan o'tadi. Inson tafakkuri inson bilan birga zavol topadi. Zero umr bebaqodir. Zakovatning ibtidosi xalq dilida, el xotirasidadir. U bir okeandirki, tog' irmoqlari va buloqlarni bunyod etadi. U bir okeandirki, azim daryolar jismiga singan tog' jilg'alari va chashmalarni bag'riga oladi. Xotira, zakovat tamali uning negizidir. Tarixning baland-baland dovonlari osha, asrlar osha, zamonlar osha uni istiqbolga nima eltadi? Nima unga omil bo'ladi? Bu qoya va matodagi suratlar, bu tosh taxtadagi va kitobdagi satrlar, bu ertaklar, rivoyatlar, afsonalar, bu nazm va navolar, el xotirasining daryo misol qirg'oqlarini tobora keng olib avloddan avlodga o'tishiga bois shudir. Xalq zakovatining yolqini mash'alasimon dildan dilga, nasldan naslga ko'chishiga sabab shudir. Doniga don, satriga satr qo'shib, qo'shig'iga qo'shiq, kuyiga kuy ulab bu silsilani davom ettirmoq inson zotiga farzdir. Ufqdan ufqqa tutash poyonsiz vodiy bag'ridagi go'zal gullar bog'i ko'klam libosiga yasangan. Atrofdagi osmonopar tog'lardan kumushdek tovlanib, simobiy ko'priklar sachratib, zilol suvlar sharqirab tushadi va ajib soy tublariga ming maqomda jilva qilib dalayu ekinzorlarga, chamanzoru maysazorlarga, qiru adirlarga ravona bo'ladi. Giyohlarga va ilk chechaklarga rizq ulashadi. Orasida gullar quyoshli tong shu'lalari va shabnamlari obi zamzamlarini emib noz bilan anvoyi ranglarini ko'z-ko'z qiladilar. Bahor faslining dunyo-dunyo sevinchlarini namoyish etadilar. Bir-biridan latofatli, bir-biridan tarovatli, bir-biridan serbarg, bir-biridan serg'uncha bu gullar erkalanib quyoshga ishva qiladilar. Quyosh ham ulardan nurini ayamaydi. Jaziradan so'linqirab qolganlarida esa oppoq parxu bulutlar o'zlarining uchar ko'lankalarini ularga soyabon qiladilar.
sonsiz sanoqsiz qushlar, xushxon bulbullar charx urib, shoxdan shoxga o'tib, gullarga termulib, kun bo'yi, tun bo'yi mast bo'lib sayraydilar. Nimalar haqida? Buni hech zamonda hech bir zot so'z bilan ifodalay olgan emas. Lekin bu dilrabo kuylarda go'zallar madh etilishi, gullar hayoti va muhabbati ulug'lanishi hammaga ayon. Bunga tilning hojati yo'q. Bu turfa navolarning so'ngsiz ummoni uzra vodiy tegirasida sukutga cho'mib, qorli cho'qqilari samoga qadalgan zalvarli tog'lar yuksalib turadi. Gullar bog'idagi eng barvaqt ochilgan gul husni jamolining ta'rifi butun olamga ketgan go'zal nargisdir. Bir ko'rishda unga maftun bo'lmagan, uni kuylamagan, uning vaslini armon etmagan kim bor? Uning diydorini bir ko'rish orzusida zor yurganlar ozmunchami? Mana, u shohi ko'ylagi ustidan zangor baxmal nimchasini kiyib, jamiki gullar ko'rkini jo etgan bejirim oppoq durrachasini tang'ib, quloqlariga shabnamning inju qatralaridan sirg'alar taqib, yoshlik va go'zallik nashidalaridan, orzu umidlaridan sarxush bo'lib, tovusdek tovlanib turibdi. Biroq uning tim qora charos ko'zlari mayus, qushlar va sarin yel nag'malariga jo'r bo'lib u kuylayotgan qo'shiq ham hazin. Uning qo'shig'i subhidam og'ushida vodiy bo'ylab yoqimli taralib, ajib bir aks sado beradi. Go'yo olis diyorga yo'l axtarayotganday bo'ladi. U kimnidir sog'inadi, kimnidir xumsaydi. Nargis ko'ngli bo'lak bir ko'ngilga payvand, qalbi bo'lak bir qalbga mushtoq. Intizorlik o'ti to bori lovullab bag'rini tiladi, jismini o'rtaydi. Jonim, ketting yiroqqa, meni qo'yib firoqqa kela qolsang-chi yoshim, teng qilmayin buloqqa. Bahor gullar ochilar, yo'lga tushar yo'lchilar. Nechun yo'lga tushmaysan? Ayriliqqa kim chidar? Kuni bilan kutaman, tuni bilan kutaman, dilimning mushtoq bo'lgan xuni bilan kutaman. Nargis tog' etagidagi so'lim go'shada bahaybat xarsang toshga suyanib, yirik-yirik xumor ko'zlarini yumib, bambur ishqida oshufta bo'lib shirali ovozini baralla qo'yib, tobora avj bilan kuylamoqda. U yengil saboga monand ohista tebranib kuylaydi. O'z dil rozini ham, o'z hasratlarini ham, uyqusizlik istiroblarini ham shu zayl ifoda etadi. Shunday onlarda nazarida uning o'y-fikrlarining adog'i, his-tuyg'ularining sohibi ravshan ko'rinish berganiday havas bilan o'rilgan ipak zulflarini silab, erkalanganday yoqut dudoqlariga lablarini qo'yib shirin-shirin bo'sa olganday bo'lib ketadi. Nargis qo'shig'ini eshitgan gullar, ishq, muhabbat uning vujud-vujudini qamrab olganligini, butun o'y-xayollari yolg'iz bamburga bag'ishlanganligini, uni topa olmay sargardonligini, g'am chekayotganligini, usiz yorug' jahon qorong'uligini, usiz iqbol chashmasi tatimasligini tushunadilar. Shu boisdan ham u to abad, to ajal uning ko'zlariga qora pardasini tortmagunicha kunni kunga, soatni soatga, lahzani lahzaga ulab, yorini axtargani axtargan, chorlagani chorlagan. Seviklisi ne chog'lik yiroq bo'lmasin, bu savdo ne chog'lik qiyin, yo'l ne chog'lik mashaqqatli bo'lmasin, uni ertami kechmi topishiga, u bilan gullar bog'ida ko'rishishiga, pok sevgisi taqdirlanishiga uning iymoni komil. Butun tiriklik olamiga ayon bunday sadoqat va e'tiqod mavjud ekan, sevgi ulg'ayib, tomir yoyib, qudratli kuyga aylanib boradi. Unga na asov daryolar, na dolg'ali dengizlar
na jung'ir top sahrolar, na poyini shiddatli oqimlar yalagan, cho'qqilarini esa bulutlar qoplagan baland-baland toshlar bakor kela oladi. Bunday ulug' sevgiga munosib kishilar barcha xavf-xatarlardan omon o'tadilar, zafar bilan manzilga yetadilar. Nargis qalbidagi ishonch gullarini hayratga soladi, beorom qushlar esa chug'urlab uni so'roqqa tutishadilar. Nargis, yo'ling olis, yetolasanmi? G'ovlar ko'p, sen yengib o'tolasanmi? Manzilga albatta yetaman do'stlar, g'ov bo'lsa yengaman, o'taman do'stlar. Agar bo'ron tursa, to'ssa yo'lingni, xorudlar yopishsa, ussa qo'lingni, qumlar olov bo'lib kuydirsa agar, yo'llaringni to'ssa azim daryolar. O'ylagan o'yingdan qaytarmi diling? So'yla, afsusini aytarmi tiling? Do'stlar, to'solmaydi bo'ron yo'limni, uzib tashla olmaydi xorud qo'limni. Qumlar olov bo'lib kuydirganda ham, daryolar toshsa ham, men turib bardam, o'ylagan o'yimdan qaytmaydi dilim, afsus qo'shig'ini aytmaydi tilim. Nargis qo'shig'i o'z yoriga vafoli bulbullarga va qushlarga bitmas tuganmas sevinch bag'ishlaydi. Jamiki parandalar, gullar, shaboda, samo qo'ynidan, qorli cho'qqilardan, zaminning iliq bag'riga yo'l solgan jilg'alar unga jo'r bo'ladilar. Yana qalbi qaynoq yoshlik orzulariga, go'zal hayot nash'u namolariga lim-molim to'liq bir qizning ham-hamroz qonishi eshitiladi. Unga yolg'iz oyoq yo'llari nili ufqqa payvast uzoq yaqin qishloq qizlarining quvnoq yallalari ulanib ketadi. So'ngra bu oromijon qo'shiq avjiga minib, kuch olib butun vodiyni tutib ketganda Nargis o'yinga tushadi. U qishloq qizlarining jarangdor ovozlaridan mastona bo'lib, yangroq ohanglarga bir zarbda oyoq tashlab, ehtiros bilan xirom etadi. Nargizning dilnavoz raqsini, viqorli qo'l va bosh harakatlarini, goh shoh, goh mungli g'amzalarini ko'rganlar uning ahvolini anglaydilar. Qushlar va shamolning, samovot va ob hayotning, gul va insonning, qo'shiq va yurakning, borliq mavjudotning jamiki narsalarga mangu vobastaligi mavjuddir. Nargizning orzu armonlari dilbar taronani bastalagani, dilbar tarona qizlar qo'shig'ini ijod etgani, qizlar qo'shig'i Nargiz raqsini yaratgani, Nargiz raqsi esa rom etib, sehrlab, nafosatga oshno etib, gullarning novda va butoqlarini yuksaklarga intilishga majbur qilganining boisi ham shunda. Nihoyat ishtiyoq bilan uzoq o'ynagan Nargiz gulzorda yotgan katta toshga chiqib o'tirdi-yu, yana xayol dengiziga g'arq bo'ldi. U bamburni o'ylar edi. Nargiz uni qachon ko'rganini, tushidami, o'ngidami, yuzma-yuz kelib, qachon sevib qolganini bilmasdi. Shunday hollar bo'ladi-ku, o'ng bilan tushning sarhadi ipak tolasidan ham, o'rgimchak rishtasidan ham noziklashib ketadi. Mas'ul damlarda uxlamayapmanmi deb o'z-o'zingni paypaslab ko'rging, musibatli damda esa shoyat tezroq uyg'onsam deb yuborging keladi. Imoratga o't ketganda unga tutatqi bo'lgan uchqunni eslab o'tirishga vaqt yo'q. Biroq olov bir kunda ham, ikki kunda ham, uch kunda ham o'chavermasa, o'chishi dargumon bo'lsa, unda boridan yo'g'i afzal ko'rinib, har xayolga borish mumkin. Ish qilib bu savdo qachon, qayerda, qay tariqa boshlanganini Nargiz eslay olmasdi. Eslashni istamasdi ham. Faqat u qoshiga kelsa, o'zining olam top fazlu kamoli bilan yonida bo'lsa, bas. Kunlardan bir kun
erta tong chog'i saxovatli quyosh ilk shu'lalarini sochib, nurafshon palagini to'shaganida ana shu yog'dovli poyondozdan gullar bog'iga ziyoga cho'lg'anib u tushib kelgani Nargizning es yodida xolos. Tushib kelgan edi-yu, uning qarshisida tek qotib qolgan edi. Ular bir-birlaridan ko'z uzolmay qolgan edilar. Bu hol bir soat davom etganmidi, ikki soatmi, balkim ming yilmidi, noma'lum. Kim kimnidir sehrlab qo'ygan edi. Yo Bambur Nargizni, yo Nargiz Bamburni. Gullar bog'idagi barra maysalar, xandon chechaklardan ko'rk olgan Nargiz ko'zlarining tim qorasida faqat bambur qolgan edi. Chaman gulbog' ham, samoviy tog'lar ham, butun olam ham bambur ko'zlarida nihon bo'lgan u tanho Nargiz qolgan edi. Men degan edi nihoyat bambur o'zini o'nglab, asalarilar shohiman. Men bog'u rog'larni, tog'u toshlarni, dala dashtlarni ko'p kezdim. Lekin seningdek paripaykarni ko'rmadim. Izlab yurib seni oqibat topdim. Necha yillar izladim. Bu diyorda seni axtarib men ot solmagan biror gulshan qolmadi. Men so'rab surishtirmagan birorta gul qolmadi. Men seni oynayi jahonda ko'rgan edim. O'shandan beri visolingga tashnaman. Men tashnaligimni qondiradigan buloqni topdim. O'sha buloq sensan. Endi meni rad etma. Go'zal Nargiz, gullar malikasi, hayotim nashidasi. U aytgan bor gap shu. Ortiq hech nima demadi. Deya olmadi ham. Lekin aytibmidi? Tog'u toshlardan uning Nargizning huzuriga tushibmidi? Yoki u ham bamburni oynayi jahonda ko'ribmidi? Ro'yo bilan chinning, o'ng bilan tushning, tilsimot bilan xilqatning sarhadi shohi rishtasidan ham nozik. Idrokimizdan ko'ra ko'zlarimizning qamrovi kengroq bo'lsa, ne ajab? Bog'larni biz olma ilinjida ko'kartirsak, ne ajab? Xullas, irmoq daryoni topdi. Daryo dengizni topdi. Muhabbat muhabbatni topdi. Quyosh tog'alaridan to'qilgan poyondozdan tushib, bambur Nargizning poyiga asta tiz cho'kdi va oshiqona nigohini tikib, qizning maftun ko'zlarini ko'rdi. Ko'zlari qamashganday bo'lib, nazarini tog' va vodiy manzaralariga uchirganda esa Nargiz xavotir va hayajon ichida shivirladi. Yo'q, olma ko'zingni. Men ham anchadan buyon seni kutardim. Bambur, ko'zlarim yuringda edi. Tuyg'ulari jo'sh urib bambur jim qolganida esa u yolvordi. Yo'q, gapiraver. Sen tinsang, nazarimda irmoqlar jildirashdan to'xtaganday meni jazira qovjiratayotganday bo'ladi. Kipriklarida esa tong shabnami singari nuqra tomchilar yiltirardi. Qiz ham bir ko'rinishda sevib qolgan, sevgi quvonchlariga yetishgan, sevgi baxtiga muyassar bo'lgan edi. Shu ular har bahor quyoshning ilk yog'dulari ko'm-ko'k teraklarning uch-uchini siypalab, Nargizlar hovlisiga mo'ralagan chog'da shu bog'da, shu xarsangtosh yonida uchrashadigan bo'ldilar. Tonglar shomlarni, shomlar tonglarni quvlab, kunlar ketidan kunlar o'taverdi. Zarin va nafarmon nurlariga ko'milgan bu dorilamon maskan ular baxtidan munavvar edi. So'lim soylari shovullab, muattar gullari xanda qilib o'zlariga oro berib, qulf urib yotgan bu oromgohda shodlik sururi hukmron. Jumlai jonivorlar ham rushnolik kasb etgan edilar. Biroq olma yo'qki, gar aylanasi bir tekisda qirmizi bo'lsa, bo'ston yo'qki, bir chekkasi tog'larga taqalmagan, biror joyi jarlik bilan tilinmagan bo'lsa, ezgulik yo'qki, atrofida falokat o'ralashib yurmagan bo'lsa, oromgoh to'y taraddudida edi.
Bundan xabar topganlarning hammasi o'zlarining eng sara liboslarini hozirlashdilar. Biroq bu saodat oshiyonini zimdan kuzatib, hasad olovida qovrilib yurgan ezgulik dushmanlari chidab tura olmadi. Darg'aza bo'lib Nargiz va Bambur baxtiga, omonlik diyori baxtiga g'ashlari kelib, to'yni buzmoqqa shaylandilar. Yo'llarga ayg'oqchilar qo'ydilar. Buzg'unlik harakatiga tushib ketdilar. Ular ishni oftob ro'yini to'sishdan boshladilar. Osmon va falakni gala-gala qora bulutlar bilan qoplab tashladilar. Hamma yoqni tun zulmati bosdi. Kunduzlari quyosh sho'lasi, kechalari yulduz sharpasi vodiyga yo'l topa olmay qoldi. Ammo Nargiz visoliga oshiqqan ko'yi Bambur adashmay yetib kelaverdi. Nargiz ruxsori yashnab, yo'lini charog'on qilib turdi. U ham yo'lni bexato topaverdi. Yovuz kuchlarning battar qahri kelib, botqoqlarning rutubatini, qo'lansa hovrini ko'tarib, yerni laxta-laxta quyuq tumanlarga burkab tashladilar. Biroq Bambur yo'lni topaverdi, chunki Nargizning mushki anbari dimog'iga urilib turdi. Shunda qora kuchlar nara tortdilar. Hoy quyun, qayerdasan? Bu yoqqa kel. Sen qattollarning peshvosisan, dajjollarning dajjolisan. Changaling beomon, sen tirik jonning azaliy dushmanisan. Qani ishni boshla. Qiron keltir, yakson qil. Quyun ham bilganini qildi. Bambur yuradigan yo'llar o'pirilib, ularda rahna va o'pqonlar hosil bo'ldi. Chang to'zon burqirab, bir qadamlik oraga ko'z uzmay qoldi. Faqat gazandalar izg'ib yurar, toshlar panasida esa o'lja payida chayonlar pisib yotardilar xolos. Balli deyishdi quyunga, unga amrini o'tkazganlar. Ishbilarmon ekansan. Sen bor yo'llarni yemirib tashlading. Visolsiz sevgi suvsiz gul degan gap. Unga faqatgina nola afg'on em bo'ladi. Ko'z yoshlar esa taskin bermaydi. Juzg'inak qiladi. Juzg'inak. Nargizning qalb nidosi chorlab, Bambur buruqsab yotgan gard g'ubor ichidan ham yo'lni topaverdi. Yovuzlar g'azabi daryodek toshib, endi bo'ronning o'zini yordamga chaqirdilar. Endi sen ish boshla. Qudratingni ishga sol. Vahshatli nomingni oqla. Quyun visol yo'llarini yer yuzidan supurib tashladi. Lekin kor qilmadi. Qani bir ko'rsat, sen nimalarga qodirsan? Bo'ron o'kirib, ko'tarilib, hamlaga tashlandi-yu, dunyo tomi qulaganday yer bilan yakson etilganday bo'ldi. Tog'lar tars yorilib, qoyalar karch-karch bo'lib qo'zg'ala boshladi. Soy va buloqlarni girdoblar qariga tortib ketdi. Yer o'kuk ostun-ustun bo'lib, arosat va zulmat hukmida qoldi. Gullar bog'i to'rt tomondan qirqib tashlandi va bu cheksiz parokandalik domida yolg'iz bir orol bo'lib qoldi. Bu dafa Bambur birinchi marta ming urinsa ham yo'lni sira topa olmadi. Qora kuchlar murodiga yetdilar. Uning o'rniga esa Nargiz qoshida qora bulutlar ichidan chiqib kelgan yovuz kuchlar korchaloni, paxmoq boshli rodapo bo'ron hozir bo'ldi. Uning a'zoi badanidan quyundi isi anqib, ustidan to'zon, kukun to'kilib turardi. "Mana ko'rdingmi?" dedi u jahannam olovlarini sochib turgan ko'zlarini qizga qadab. "Men seni qanchalik yaxshi ko'raman, Nargiz. U endi yo'q. Qaytib kelmaydi, kela olmaydi ham." dedi hatto Bambur nomini tilga ham olmay. Hamma yoqi yakson bo'lgan. Faqat sengina, sening bog'inggina omon qoldi. Endi rad etma qo'limni. Nargiz, baribir foydasi yo'q.
Nargiz zumrad yaproqlarini yig'ishtirib oldi-da, mayus bosh chayqab dedi. Bo'ron, sen bilan biz hech qachon kelisha olmaymiz. Yer bilan osmon birlashur, ammo ezgulik bilan yovuzlik, urush bilan tinchlik hech qachon. Avora bo'lma. Daryolarni ters burib, tog'larni qo'porganingda ham niyatingga yeta olmaysan. Gulni uzib tashlaysan, lekin ertami kechmi uning o'rnida boshqasi ochiladi. Ochilaveradi. Bamburning yo'llariga o't qalaysan, u baribir kelaveradi. Tog'lar paydo qilarsan. Yo'llarimizni daryolar bilan to'sarsan, baribir u hammasini yengib kelaveradi. Kelaveradi, kelaveradi. Qudrating bor, ko'p narsaga qodirsan. Lekin sevishganlarni bir-biridan judo qilishga ojizsan. Nargizning oxirgi so'zlari Bo'ronning jon-jonidan o'tib ketdi. O'ziga qo'rs gapirishlariga u odatlanmagan edi. Nargizni qurshab olgan gullar, dugonalari, qushlar, qumrilar, bulbullar, giyohlar ma'qullab, g'uvg'ulab, parillab chapak chaldilar. Bo'ronning nazarida ularning hammasi qay birlari latif boshchalarini silkitib, qay birlari yashil barglarini hurpaytirib, qay birlari qanot qoqib, hammalari tumonat bo'lib, yopirilib uning ustiga yura boshlaganday tuyulib ketdi. Shunda Bo'ron hayotning bu matonati va jasorati oldida sarosimaga tushib, dovdirab qoldi va tislana boshladi. Uning chet-chetda tomosha qilib turgan sheriklari hayrat ichida qotib turardilar. Ne sababdan tengi yo'q kuch ojizlar qarshisida chekinayotganini ular idrok eta olmasdilar. Nargiz esa go'zallik va ezgulik haqidagi gapini davom ettirgani kuyi Bo'ronning xunuk vajohatidan hayiqmasdan uning talvasali basharasiga tik qarab turar, mudhish dilini kabob qilardi. Bo'ron ham orqasiga qaytdi. Nargiz mana shu voqealarni eslab, nash'ali xayollar og'ushida o'tirganda, toshning naryog'idan yaproqlarini yoyib, ochilib sochilib lola qat ko'tardi. Alvon shoxida o'ralib, tarovatdan yal-yal yonib, taram-taram lali yonoqlari shirin tabassumi bilan u nafosat va malohatning qlarning o'sha beqiyos uyg'unligining timsoli edi. Uning teran shahlo ko'zlari porlab turar, qalin payvasti qoshlari qaldirg'och parvozini eslatar, shamshod qomati husniga yarashiq edi. U o'zi oti bilan lola, ismi jismiga monand, tong shafag'i va qorli cho'qqilardan andoza olgan ko'ylagi ham, nimchasi ham, mo'jaz qalpoqchasi ham ol rangda. Faqat yenglarining uqalari, qulog'idagi ziraklari yu bo'ynidagi marjonlarigina o't o'lanlar singari ko'm-ko'k. Gullarning hammasi uni ta'zim bilan qarshi oldilar. Bu ehtiromdan lola o'zining raso aqli, biron tili, samimiyati va nazokati bilan do'stlari va dugonalarining chin ixlosiga sazovorligi sezilib turardi. Aziz dugonam, nega mayus ko'rinasiz? Nega xafasiz? Deb so'raydi u o'ziga xos navozish bilan. Nargiz yelkasiga qo'l tashlab, ishq azobi yuragimni tirnaydi, deb javob berdi Nargiz. Firoqsiz sevgi bo'lmaydi, xursinib qo'yadi lola. Hijronning har oni bir umrga teng. Hijron azobi go'r azobidir. Biroq bu kunlar o'tib ham ketadi. Murod maqsadingizga ham yetasiz hali. Aslo g'am chekmang. Botir Bambur keladi. Ehtimol u ham sizni izlab tog'u toshlarni, cho'lu biyobonlarni kesib yurgandir. Dilkash dugonaning muloyim gaplari Nargiz dardiga malham bo'ladi. Uning umidiga umid, ishonchiga ishonch qo'shadi. Shu payt shabbodadan selkinib, to'lqin urib yotgan ko'kalamzor ichidan atirgul chiqib keladi.
yon verlaridagi barcha dugonalari kabi u ham bahor bilan yashnab ketgan. Oftob ro'yasiga g'unchalarining yozib yuborgan andomi purviqor va mahmur edi. Atirgul poy qadami bilan gurunga fayz kirib, suhbat yanada dilkusho tus oldi. Gullar ishq, muhabbat haqida bahs qilishadi. Qizg'aldoqlar nargizga tasalli bersalar, bulbullar chaq-chaqlab bamburni yori qoshiga chorlaydilar. Xullas ovozlar baralla yangraydi, borgan sari avj oladi. Qush tili, gul tili bilimdonlari talqinida bu sehrgar qo'shiq bunday jaranglaydi. Olamda gullar yashar, bog'larga jamol bo'lib, gulzorlarga yarashar ular husnihol bo'lib. Lola gullarning shoxi, keyin qirmiz shoxi. Chamandagi atirgul lola qizning hamrohi. Bo'ta ko'zlar saf-safdir, saf-safu betarafdir. Arg'von gullar esa gulistonga sharafdir. Gullar ko'p, chechaklar ko'p, qo'shiqlar, ertaklar ko'p. Boisi shu har gulning qalbida tilaklar ko'p. Ammo Nargiz ertagi uning ishqi tilagi xushbo'y gullar bog'ining eng chiroyli chechagi. Kelinglar, go'zal gullar, keling oshiq bulbullar, shu sevgini kuylaylik, orom olsin ko'ngillar. Nargizning qo'shig'ini bambur nogoh eshitsin, ma'shuqa oshig'ini topsin, murodga yetishsin. Tabiatning barcha go'zalligini mujassam etgan, ezgulik qaror topgan farog'atli so'lim vodiyning oroyishi bo'lmish gullar bog'ida sevgi va hayot shodiyonasi tantana qiladi. Dilrabo kuylarga goh qizlarning xush ovozlari, goh shaydoy bulbullarning gullar raqsiga esh navolari, goh olis qirlar quchog'idagi cho'pon naylarining nolon sadolari jo'r bo'ladi. Bu farahli ohanglar shahrida go'yoki yer u osmon birlashib, yer u osmon qovushib shu bo'ston ko'rkini, do'stlik qudratini, Nargiz bilan bambur sevgisini tarannum etayotganday. Zero zamin u zamonda sevgi bunyodkorlik va yaratuvchanlik omili bo'lib kelgani butun tiriklik ahliga ma'lumdir. Sevgidan benasiblar hidsiz guldirlar. Sevgidan benasiblar mevasiz daraxtdirlar. Biroq do'stlar Nargizga parvona bo'layotgan, o'yin kulgi ayni qizib shodu xuramlik tug'yon qilayotgan bir paytda osmonni yana qop-qora bulutlar galasi bosib, vodiyga zimziyo pardasini yopadi. O'simlik va jonivorlar olamining ofati quyun qorli izg'irin aralash keladi-yu, qiyg'os ochilgan gullarga tikanaklarini sanchadi. Panjalari bilan chang soladi. Shig'ir-shig'ir yaproq va g'unchalarini mutab, yanchib, zaharli hokiga bostirib tashlaydi. U ajal nafasini ufurib, keng va go'zal vodiyni bir nafasda hoki to'rob etib, shiddat bilan o'tib ketadi. Bu kuch quvvatini tiklab, jamlab qaytib kelgan bo'ronning qilmishi edi. Yaxshilik muruvvatli, yomonlik badkirdordir. Bo'ron jona achchig'ida o'kiradi. Ay xannos soladi. Shig'ab, zamlab, qoyalardan chaqin ustiga chaqin chiqaradi. Hamma yoqni gumburlatadi, osmonni uzib, yerga uraman deydi. Go'dak kaftidek murg'ak yaproqlari nurga yo'g'rilgan navnihollar ayozda izillab titroq bosib bir-birini suyab turadilar. Mo'rtgina butalardagi gullarchi, ularning iloji qancha? Quyosh va shaffof suvlarning inson tiynati va mehru oqibatining farzandlari bo'lmoq ular boshpana va zarra harorat ilinjida yer pinjiga biqinadilar. Ungirlar va toshlar panasiga, rahnalarga yashirinib oladilar. Nargiz boshliq go'zallar shu tariqa g'oyib bo'ladilar. Boyagina baralla aytilgan qo'shiqlar endi ayanchli ohga aylangan,
qushlar teshik-teshiklarga pisib ketadilar. Jami mavjud narsalar o'z innikosiga, o'z juftiga molikdirki, muttasil ziddiy kurashlarda ular o'rni almashib turadilar. Ost bilan ust, zulmat bilan ziyo, saraton bilan qahraton. Sevinchlar ayyomi edi. Mana endi ko'z yoshlar pallasi. Osoyishta tabiatni tormor etgan xarobazorga aylantirgan bo'ron esa hadiganda tinay demaydi. Shakli shamoyili betayin bu xurpak do'zaxi ming-minglab qonli panjalarini tahlika qilib, minglab ko'zlarini o'qraytirib qadami yetgan joyga jarohat urug'ini sepadi. Qirg'in keltiradi. Uning quzg'unniki singari ko'zlarini, uning murdaniki singari besunaqay afta angorini ko'rgan gullar bu falokat hali yana ko'p musibatlarni boshga solishini sezishar, bir dahshatlariga 10 dahshat qo'shilar edi. Bu dunyoga har kim o'z yozmishi bilan keladi. Musichaning ishi sayrash bo'lsa, qirg'iniki o'lja ovlash. Harorat toshdan gul undursa, ayoz uni qirov g'uborlarga o'rab yana toshga aylantiradi. Hech zamonda o'zgacha hol bo'libmidi? Hech zamonda o'zgacha hol bo'larmidi? Ko'z asrlar ufqiga nazar tashlaydi. Tafakkur istiqbolga iltijo etadi. Kelgan javob bitta. Bo'lmagan, bo'lmaydi. Holbuki yo'lning intihosini ko'ray deganlar uni bosib o'tmoqlari lozimdir. Holbuki qo'shiqning ma'nosiga yetay deganlar uni poyoniga yetkazib kuylamoqlari, tinglamoqlari lozimdir. Nargizni qidirib vodiyda izg'ib yurgan, soylarni loyqalatib botana qilgan, kul tepalarini uyib tashlagan bo'ron sonsiz ko'zlarini qancha chaqraytirmasin, niyatiga yeta olmay xunob edi. Oxiri zardasi qaynab, boshiga tuproq sochib u bo'kirib yubordi. Hayhot, meni pisand etmaganlar kim? Arslonni yolidan tutaman deganlar kim? Qani u qaysar chechaklar? Bir hamla qilsam bog'lar vayronaga, vodiylar go'ristonga aylanadi. Men bilan bellashmoqchi bo'lganlar maydonga chiqsin. Nafasimdan tarqalgan ajal to'fonlari o'shalar boshiga yog'iladi. Qani u hayot kuychisi Nargis? Kuchli pashsha yo'g'umbaklarga yetadigan uning xushtori bambur qani? Yo taslim bo'linglar, yoki xazon qilaman. Uning kibru havolari, do'q popisalari behuda edi. Gullar damini chiqarmasdilar. Qushlar unini chiqarmasdilar. Bo'ron esa boyo'g'lida yakka yolg'iz qolib, bu qo'rqinchli sukunatdan vahima bosib, och bo'riday uvlaydi. Uning hech baloga aqli yetmasdi. Chaqmoqlarni chaqib, momaqaldiroqni dag'dag'a qildirgan, xarsanglardan dullar yog'dirib, soylarni toshirib sellar keltirgan, hamma yoqni zimiston qilgan u emasmi axir? Nargis yer quchog'ida tiklanishga payt bo'ylab yotsa-yu, uning qo'li kalta bo'lsa, u ilojsiz bo'lsa. Ha, jonzotda shu najot yo'li bor. Tuproqni qo'porib falakka qorishtirishga hech kim qodir emas. Biroq bo'ronning sheriklari bor-ku. U dahshatli qo'llarini urab chirmab, changalini tog' o'rkachiga tiraydi-da, dod soladi. Xorut, hoy Xorut, nima deysan? Uyqusirab, xomuza tortib g'ishillaydi Xorut. Yaqinda men 40 qishloqning urug'ini quritib keldim. Endi oyoq uzatib yotishga haqqim bor. Kel oshnam Xorut, gullar bog'iga yog'ilib kel. Chechak maysalarning qolgan qutganlarini ham so'ldirib, o'ldirib kel. Kel Xorut.
qorut ham keldi. Bu nomni eshitgan gullar bezillab bir-birlariga termilganicha mayus tortib qoldilar. Ko'z ko'rmas, quloq eshitmas bu qora ofatni ular bilardilar. U son ming qiyofada, son ming nusxada bulutday yopirilib, yerga yoyilib, past qamlarni achchiq zahri bilan to'ldirib sudralib keldi. Hali omon qolgan neki bo'lsa hammasi uning ko'rinmas dahanlarida yamlanib, fasod bog'lab ko'rinmas iskanjasida yanchilib zavol bo'ldi. Gullar jismlarida paydo bo'lgan og'riq zo'ridan lablarini lablariga bosib, dardlarini ichlariga yutib dosh berib turardilar. Aha, hayqirardi bo'ron. Aha. Endi taslim bo'lasizlarmi, yo'qmi? Shunda iroqlardanmi? Yer qaridanmi Nargizning xazin shikasta sasi keldi. Yo'q. Sado bergan rost Nargizmidi yoki shunday tuyuldimi bilmay, bo'ron talmovsirab uzoq turdi. Yana bir hamla qilamiz. Xorut qaror qildi u pirovardida. Egilgandan keyin sinsin. Dars ketgandan keyin yorilsin. Shu asno kun yana tunga, osmon qora o'pqonga, vodiy qaynayotgan qozonga aylandi. Bo'ron yana nara tortdi. Endi taslim bo'lasizlarmi, yo'qmi? Tanalariga zulukday yopishgan balo dastidan gullar ingrab yubordilarmi? Yoki o'tmish aks sado berib, mozidan eshitilar eshitilmas nido keldimi? Har qalay, bo'ron ohista g'ulu ichidan yaqqol eshitdi. Yo'q, yo'q, yo'q. Bo'ron bilan Xorut vaqtincha o'z niyatiga yetdilar. Shu paytgacha Nargiz sharofati bilan ayab kelingan gullar bog'i bo'ronning halokatli xuruji, qabih ishlari oqibatida bitmas tuganmas stamlar oqibatida qurum bosgan ovloq xarobalar makoniga aylandi. Endi bunda maysalar ham, chechaklar ham yo'q. Lolalar, gullar ham ko'rinmaydi. Qushlar, bulbullar ham sayramaydi. Buloqlar qaynab toshmaydi, suvlar oqmaydi. Qo'y qo'zilar o'tlamaydi, cho'pon va dehqonlar bu joylarni tark etishgan. Qay tarafga boqmang, yap yaydoq dalalar, taqir yerlar, odam yursa oyog'i, qush uchsa qanoti kuyadigan dashtu biyobonlar huvillab yotardi. Uf, deydi pishqirib Xorut. Inson zotiga rizq ro'z beruvchi ekinzorlarning ashaddiy dushmani, gullar kushandasi, maraz sarqatuvchi jirkanch o'lat. Ularni tavbasiga tayantirdik shekilli. Bu safar u bir lahzaga ko'rinish ham berdi-yu, uning kasofat duxti namoyon bo'ldi. Egnida qurigan, chirigan daraxtlar po'stlog'idan, xazon bo'lgan gullar yaproqlaridan, dard nuqsidan ilvirab, titig'i chiqib ketgan ildizlardan yasalgan libos. Qoramtir patila sochlarida hasharotlar uyalab, bichg'ib yotardi. Mash'um turqi tarovati uning ajal chokara ekanligini, ochu yalang'ochlik, xoruzorlik manbai ekanligini fosh etardi. Baqiragan nursiz ola ko'zlarida u zomin bo'lgan, u nobud qilganlar chekkan jabru jafolar aksi ko'rinardi. O'z qilmishidan o'zi mast bo'lib, xazon rezgi bog' sahnida uning tushgan o'yinlarini, vahshatli ovozini qirqiratib uning aytgan ashulalarini aytmaysizmi? Ha, bopladik. Bekorga urinmadik, deydi u bo'ronga qaqrab yotgan vodiyni imlab ko'rsatib. Lekin shu ham tantana bo'ldimi? Men bir o'zim ham uddalardim. Ikkovlashib tezroq tugatdik xolos, deydi u yana chiranib. Qudratimizni mana endi ko'rsatamiz. Yo boshqa o'lkalarga bosh olib ketsammikan? Yaproq yoki gul degan narsalarning nomini
o'chirsak, butun olamda na dalalar, na o'rmonlar, na bog'lar, na yilqi uyurlari, na qo'y suruvlari, na qishloqlar, na odamlar asar qoldirmasak, ularning bizga nima keragi bor? Ko'rarga ko'zim yo'q ularni. Yalang'och qoyalar, xilvat, balchiqzorlar yetib ortadi bizga. Oqilona gaplar, ma'qullaydi bo'ron. Unumsiz joylar menga ham ma'qul. Hech kim menga osilmaydi. To'rt tomonim qibla, o'zim xon ko'langan maydon. Menchi bo'ronning nuqul o'zini gapirayotganidan bezovta bo'lib so'raydi Xorut. Men nima qilaman? Sen damingni olasan, uyquni urasan, asrlab xizmat qilding axir. Haq gap, deydi maqtodan taltayib Xorut. Ishni dondirib qo'yganman. Endi mazza qilib yotsam bo'ladi. Uning shodligi ichiga sig'may, yana jazavasi tutib, uzundan-uzun qiltanoq qo'llarini samoga cho'zib, o'yinga tushadi. Yuraklarga xanjardek sanchiluvchi ashullasini ham davom ettiradi. Garchand bu iblisona o'yin g'olibning o'yini. Qo'pol ashulla g'olibning ashullasi bo'lsa-da, yer ko'kda ko'tarilayotgan bo'ron qo'shohang bo'lib qahqaha qilayotgan esa-da, yer ostining allaqayerlaridan Nargizning bug'iq ovozi baribir eshitiladi. U kuylamoqda edi. Jonbaxsh sehrli bu qo'shiq biram nafis, biram mayin, biram nozik ediki, qora kuchlar tantanasini bosib, yangi hayotdan darak berardi. Jonim, yo'ling toshmidi? Chaman ot yo'ldoshmidi? Buncha yiroqlab ketding. Ko'rgiligim yoshmidi? Yoshlarim buloq-buloq buncha qilmasang mushtoq. Kel, o'rgilay zor etma buncha ketmasang yiroq. Kel, o'rgilay zor qilma bunchalar bedor qilma. Bo'ron Xorut qo'lida. Yorginangni xor qilma. Egilmaydi Nargizing, egilmaydi yolg'izing. Egilmaydi zolimga sening yorug' yulduzing. Tuproqqa o'z vaqtida qadalgan baraka urug'i ko'chat undiradi. Ko'chat quyoshga intilib shona beradi. Shona gul bo'lib ochiladi. Gul yaproqlarini to'kib yana yerga urug' tashlaydi. Hayot degani shu. Daryo dovonlar osha, sahroyu muzliklar osha vohadan vohaga ko'chib yurgan bir karvon. Sahroning boshi uchi bor, hayotniki yo'q. Yomonlikdan chiqqan aksado ham qadam sayin zaiflasha boradi. Bora-bora o'chib yo'q bo'ladi. Yaxshilikdan yaralgan qo'shiq va afsonalar, vohalar aro yurgan karvonlar singari avlodlar qalbi va xotirasida joy olib abadiyatga yo'l soladi. Nargiz ona yer og'ushida panoh topgan edi. Nargiz qaytadan dunyoga kelmoqda edi. Nargiz kuylamoqda edi. Nargizning ovoziga boshqa gullar, gul qizlarning ovozlari kelib qo'shiladi. Eng dadillari esa allaqachon zamin sinasidan boshlarini ham ko'taradilar. Umid va ishonch qo'shiqlari vodiy bo'ylab tarqalar ekan, dastavval jur'atsizgina borsa-da, dam unda, dam bunda yalt etib bo'yoqlar ko'zga tashlanib, tevarak atrofga jon kira boshlaydi. G'alaba kayfini surib, paymonasi to'lib ajoyib raqsini qilayotgan Xorut sarosimada bezangan qoladi. Bu qanaqasi? Rangi quv uchib, junjikib so'raydi u. Qayoqdan kelyapti? U o'yin va ashulasini qo'yib, shu o'rtadagi bir do'nglik panasiga yashirinadi-da, esankirab alam bilan qizlar harakatini kuzata boshlaydi. Bu ayovsiz qirg'inga bor kuchini sarflab qo'yib, endi sillasi qurib zo'rg'a o'tirgan bo'ron miq etmaydi. Gullar qo'shig'i Nargizning mislsiz husni jamolini, uning yoriga cheksiz sadoqatini sano etmoqda edi. Gullarning sarasi ham Nargiz, arzandasi ham Nargiz. Qizlar unga havas bilan qarab, uning sabr qanoatiga tan beradilar. Uning sabr matonatiga qoyil qoladilar. Kuy tugagach Nargiz dugonalaridan hol ahvol so'ray ketadi. Nargiz.
dugonalar, omonmisiz, bormisiz, jam bo'lishib ochilib gulzormisiz. Lola, hech qanday kuch bizni xazon etolmas, bo'ron Xorun murodiga yetolmas. Atirgul, yov chekinar, ozod bo'lar bog'imiz, ozod bo'lar obod bo'lar bog'imiz. Navruzgul, qora kuchlar gulistondan quvilsin, gullar bargi shabnam bilan yuvilsin. Nargis, dushman o'lsin, bog'imiz obod bo'lsin. Birlashaylik, do'stlarimiz shod bo'lsin. Hayot chashmasi tingan bu mavoda yana o'lanlar yangramoqda edi. Tomirlarini tuproq ichiga benihoya chuqur otgan, tagi zamindan rizq olib turgan va shu yo'l bilan bo'ron va xorut hamlasidan keyin jon saqlab qolgan gullar yer ko'ksidan bosh ko'tardilar. Ularning gavjum yig'inlarini, osuda raftorlarini, gulgun chehralarini ko'rgan xorut qahr va hasad o'tida yona boshlaydi. Eshityapsanmi? Takror so'raydi u bo'rondan. Nima bu? Nima bo'lardi? Gullar o'ng'alyapti. Nega o'ng'alar ekan? Bahor kelyapti-da. Men buni bilmayman. Bilishni xohlamayman ham. Mening ishim xarob etmoq. Bahor harorat olib keladi. Dardlarga shifo beradi. Jonsizlarga jon ato qiladi. Biz-chi? Bekorga ter to'kdikmi? Alamaga chiday olmay uvvos soladi Xorut. Demak, bu chipor latta-luttalar yana butun vodiyni egallar ekanda. Yana bizni mazax qilar ekanda. Xurpayib, to'nkasi qurib o'tirgan bo'ron jahli chiqib o'shqirib beradi. Nega g'inshib qolding, Xorut? Noshud bo'lma. Rost hozir dastyorlarim kam. Ayoz, qor, muzlar hammasi toqqa chiqib ketgan. Biroq yomg'irlar, do'llar, quyunlar, momo qaldiroq va chaqmoqlar ixtiyorimizda-ku. Sening lashkarlaringning ham soni, sanog'i yo'q. Biz hali o'zimizni ko'rsatib qo'yamiz. Ular quyoshga zormi? Mayli. Men vodiyni yana qora bulutga bostirib tashlayman. Ular issiqqa tashnami? Bemalol. Men vodiyni toshqinlarga ko'maman. Antiqa ranglarini lipillatib kapalaklar g'ujg'on o'ynasinmi? Tilla qo'ng'izlar zamzama qilsinmi? Marhamat, qurt qumursqalaringni, zarar kunandalaringni qo'yib yubor. Qani Xorut, kel yana bir hamla qilaylik. Ana endi bo'ron bilan Xorut gullar bog'ini tamomila mahv etishga kirishdilar. Tong otmoqda edi, lekin vodiyda buni ko'rmaydilar. Osmonni bulutlar to'sib qo'yadi. Quyosh chiqmoqda edi, lekin vodiyda uni ko'rmaydilar. Osmonni bulutlar to'sib qo'yadi. Quyosh chiqmoqda edi, lekin vodiyda uni ko'rmaydilar. U havoning ustki qatlamlarini yoritadi xolos. Kuppa kunduz kuni vodiy g'irashira bo'ladi. Bo'ron tog'lar ustida, soylar ichida, dalalarda, vodiyda o'zining qudratli g'alayonini boshlaydi. Pusht yo'ldan deya do'q urib, yer u osmonni larzaga solib momaqaldiroq gumburlaydi. Bulutlar orasidan yolqinli ulkan ilonday sirg'alib chiqqan chaqmoq to'lg'onib olov purkab turadi. Paqirlab jola quyib, sel kelib pishqirib, shiddatli girdoblar portana qila boshlaydi. Mudhish darang durung bilan oppoq qiya chilvirlarini bilanglatib do'l ham savab o'tib ketadi. Xorut ham tek qarab turmaydi. U gul va gul poyalarning endilikda zafaron yaproqlariga, so'lg'in tanalariga shira bo'lib yopishib, ularni so'rib, shimib, kemirib, og'uli tili bilan tak tomirlarini yalab yulqab chiqadi. Yana havo ayniydi. Falakning g'azabiga uchraymiz, deyishardi qishloqlarda. Gullarning esa ahvoli tang. Ularning boshchalari ham qadlari dol bo'lib, bo'yoqlari uchib nochor edilar. Nargizning ham nozik nihol gavdasi shu oradagi bir tosh yonida majolsiz cho'zilib qolgan edi.
Bo'sag'ada baxt turganda uning orqasidagi falokatning qorasini ko'rmaymiz. Ufqqa qadar kaftay ochib taxtiravon yo'l turganda undagi oyoq tugul boshqa pant berguday unqir chunqurlarni to yurib ko'rmaguncha payqamaymiz. Bulbul ham, qirg'i ham inini bir kunda tark etishini, g'alla ham, hayvon yemiga yaroqsiz yantoq ham bir paykalda. Hatto yonma-yon unib o'sishi mumkinligini faromush qilamiz. Ba'zi gullar faqat kayf va safo uchun yaralganmiz deb o'ylab yurishadi. Qani endi urug'larda tilzabon bo'lsa-yu, ko'rgan kechirganlarini ular gullarga so'ylab bersalar. Biroq gul urug'dan, urug' guldan hosil bo'ladi. Ular bir-birlariga o'tadilar, lekin bir-biri bilan hech qachon baqant kelmaydilar. Tabiat qonuni shu. Yoppasiga payxon etilgan yelparchin bo'lib loylarga belanib yotgan gullar va chechaklar, ochilar ochilmas so'layotgan nargis ham bor madoridan ayrilayotgan edi. Buzg'unchilar o'z nayranglaridan mamnun va shodmon edilar. Bo'ron qoyil xorut qutqing bilan qahringa bog'larini qovjiratgan zahringa. Tila do'stim, tilagingni ayt tezroq, ne istasang bergum hozir vaqtim choh. So'yla, gulmi, gulistonmi, bahormi, yoki biror go'zal yormi, dildormi? Xorut. Tilagimmi? Mening yolg'iz tilagim, gulning bog'ning hech bo'lmasin keragi. Barglari quridi, ildizlari bor, endi tomirlarin qirqmoqlik darkor. Toki bu yerlarda gul ko'karmasin, bizlardan keyin ham bosh ko'tarmasin. Xo'sh, senchi? So'radi Xorut. Men jon koyitib ishlayveraman. Sen qo'l qovushtirib turaverasanmi? Tayyor oshga bakovulmisan? Qo'ysang-chi, deydi bo'ron. Karvon dumidagi changni ham ko'proq yutadi. Suvni ham eng oxirida ichadi. Menga nargis kerak. Tirigi yo o'ligi. Yer ostidagi narsalarga mening hukmim o'tmaydi. Lekin xayriyatki, yonida sen borsan. Va yana 2 kungacha vodiy shamollardan, u tortib momaqaldiroqlardan qaltirab, chaqmoqlardan olovga burkanib, jalalar selobiga botib yotadi. Yana 2 kecha yo 2 kunduz so'qir u serkus, beoyoq u ming oyoq, uzun u kalta, nashtarli u benashtar zarar kunandalar xorut hasharida xizmat qiladilar. Hammasi barham topgandan keyin bo'ron yustuban yotgan nargiz boshiga kelib to'xtaydi. Nargiz tirik edi. Uning jodu ko'zlari yumuq, kamon qoshlari g'azab bilan chimirilgan, ammo o'zi nafas olardi. Otashini qalbi ham urardi. Ohista, sust, xasta zarb bilan bo'lsa-da urmoqda edi. Hayot olov, ajal kukundir. Qo'ri o'chgach, sovuqday tuyulgan o'choq kulini titib ko'ring. Shu zahoti uchqun sachrab cho'g'lari lahchalanib, undan yangi alanga tug'iladi. Go'zal nargizning qora kuchlar changalidan omon chiqqani, to'yib-to'yib nafas olayotgani, beg'ubor yuragining ham tepayotgani bunga bir misoldir. Hayot va muhabbat ming-minglab to'siqlarga duch keladi. Ming-minglab raqib va g'animlar bilan olishadi. Ming-minglab qon qurbonlar beradi, lekin bularning hammasi taraqqiyot va ravnaq yo'lidagi kurash mashaqqatlari va talofatlaridir. Bu kurashning azoblari, uqubatlari bo'lganidek sevinch va zafarlari ham bor. Hayot va muhabbatning ustuvorligi va g'olibligi ana shu jang, ana shu kurash samarasidir. Bu haqiqatni bo'ron ham, xorot ham
tushunardilar. Shuning uchun ham ular Nargizning so'nmaganini, tirikligini payqagan zamon uning jonini olishga, ya'ni sevgidan, hayotdan nom nishon qoldirmaslikka qasd etadilar. O'ldir uni, dedi Xorut. Yoki o'zim bir yoqli qilaman. Bu holida uni boshingga urasanmi? Boronning ham muddaosi shu edi. Lekin Nargizning noyob chiroyi uni yana mahliyo etib qo'lini qaytaradi. O'z-o'zini tushuna olmay gangib turganda Nargizning jajjigina qalbidan otilib chiqqan zorini eshitib qoladi. Bambur. Asal arilar shohi Bambur. Kel meni xalos et. Bo'ron bilan Xorut shu birgina so'zdan jon halqumiga tiqilib titrab ketadilar. Negaki ular Bamburning yolg'iz uchib kelmasligini, ming-minglab, millionlab do'stlari borligini bilardilar. Har bir asalari o'z holicha mittigina, qanotlari murtgina, lekin uyulib jam bo'lgach, ular qoyalarni qulatishga, daraxtlarni yemirishga qodir ulug' kuchga aylanadilar. Bitta asalari chaqqan joy lovullatib yomon kuydiradi. Ammo uning yagona nishi bor. Quyunday yopirilib kelganlarida esa ularning zarbalari nayza va o'q yoyinikidan qolishmaydi. Ne-ne al pahlavonlarni Bamburga qarshi bosh ko'targan kun va soatidan pushaymon yedirib halok etadi. Jajjigina, mettigina, uvoqqina shu ham salmoq bo'ldimi? Qum zarralari uvoqqina, biroq cho'qqilarida yulduzlar orom olguvchi salobatli tog'lar shu uvoqlardan iborat. Suv qatrasi juda jimit, biroq ulkan kemalarni qariga tortuvchi tubsiz dengizlar shu reza tomchilardan iborat. Kuch ishlatishdan foyda yo'qligiga fahmi yetgach, bo'ron aldo yo'liga o'tadi. Sho'rlik Nargiz, dedi bo'ron, harna atrofga alanglab olib, Bamburni chaqirishing behuda, uni allaqachon halok bo'lgan deyishadi. Sening taqdiring mening qo'limda. Seni bor qilish ham, yo'q qilish ham mening izmimda. Istasam daryolar teskari oqadi, tog'lar qulaydi, istasam do'l yog'adi, sel keladi. Bog'lar xazon bo'ladi, ekinlar quriydi, hayot so'nadi. Qudratimni sen o'zing ko'rding. Mening qudratim ana shunday behad va beayov. Go'zal Nargiz, men faqat sening poyingda tiz cho'kaman. Marhamat qilishingni so'rayman. Rozi bo'l, bir umrlik yo'ldoshing bo'lay. Dunyodagi barcha ziynatlarni senga tortiq qilay. Bo'ying barobar oltinga ko'may. Nargiz asta ko'z ochadi va Bo'ronning manfur basharasini ko'radi. Bo'ron oydin ruxsorli qizning nafrat to'la ko'zlarining taftiga tob bera olmaydi. Kalovlanib qoladi. Suv bilan o't oshno bo'lganini sen qayerda ko'rgansan? Ha, qudrat bor senda. Lekin ajal qudrati bu. Men hayotman, sen ajalsan. Bu gapni avval ham aytganman senga. Hayot bilan ajal qovushganini sen qayerda ko'rgansan? To tirik ekanman, sen bilan kurashganim kurashgan. Kurash. Mushkul ish. Sening qo'lingdan kelmaydi. Oson ishni o'yla go'zalim. Xotiringni jam qil, do'stlarim, dugonalarim menga madadkor bo'lishadi. Sen qanday kurashchi bo'ldingki, najot so'rab yerda xor bo'lib yotsang? Sen qanday qudrat bo'ldingki, xorotga yalanib yurgan bo'lsang? Haddingdan oshma. Menga bas keladigan kuch jahonda yo'q. Rozi bo'l. Yana popsami? Yo, rozilik berasan yoki o'lganimda ham rozi bo'lmayman. Joningga jabr qilma. Yo'q. Seni o'ldirib qo'ysam uvol bo'lmaydimi? Hayot shirin emasmi? Muhabbatsiz hayot hayot emas, do'zaxdir. Men pok sevgimga umrimni fido etganman. Men hayot guliman. Sen
va bo elchisisan. Sen meni xo'rlashing mumkin. Meni yo'q qilishing mumkin. Lekin yodingda bo'lsin, men qayta tirilaman. Muhabbatim bilan bar hayotman. Ko'zimdan yo'qol quzg'un. Bu gaplardan ori va qahri kelgan bo'ron tipirchilab qoldi. Sirtidan biram nimjon bu jussada shunchalar chidam, bardosh va fidoilik borligiga uning aqli bovar qilmasdi. Yoki chindan ham bu dunyoda asrlab g'avg'o solib u bexabar qolgan uning tishi o'tmaydigan alla nima bormi ekan? Yo'q, bularning hammasi puch gaplar. Safsata, bemaza o'jarlik. Hamisha zamoni zo'rniki bo'lib kelgan. Zo'r bo'lsang, sen xoqon. Zo'r bo'lsang, sening amring vojib. Nachora deydi bo'ron. Ma'zur tut. Qismatingni o'zing tanlading, lekin men seni darro o'ldirmayman. Shoshilib nima qilaman? Yo'q. Men sening daqiqa sayin it azobida jahannam atalmış o'sha choh sari siljishingni miriqib tomosha qilaman. Ajal kutish ajalning o'zidan ham battar dedilar. Sen ko'rasan. Bambur haqiqatan ham Nargiza yo'lini yo'qotib qo'ygan. Nargiz vasliga yeta olmay ovora yu jahon edi. Qay tarafga bosh urmasin u vayronaga to'qnashar, u ko'rgan yo'llar, u sayr qilgan bog'lar, chamanlar, vodiylardan asar qolmagan edi. Yo'lning qoq o'rtasida shildirab unga hamroq bo'lgan soylar teskari oqar, u ko'rgan qoyalar muallaq, u sevgan turnakos feruza buloqlar qaynamas. U tinglab mast bo'lgan dilorom qo'shiqlardan nomu nishon yo'q edi. U yo'l yuradi. Yo'l yursa ham mo'l yuradi, uzoq-uzoq yuradi. Nargiza firog'ida u tortmagan qayg'u-g'amlar, u chekmagan jafolar qolmadi. Tunlari yulduzlardan, kunlari shamollardan, tunlari yeldirim oyoqli ohulardan, kunlari olmos ko'zli burgutlardan so'roqlab holi joni qolmadi. Hech biridan ko'rdim, eshitdim degan javobni ololmadi. Burgutlar qoya qovaklariga kirib ketgan, shamollar o'z ixtiyoridan ayrilgan, yulduzlar esa bulutlar dastidan notavon edilar. Ozib to'zib ketgan ayriliq o'tida o'rtanib ado bo'lgan, lekin umidini uzmagan bambur qop qorong'uda parokandalikni yengib tikkasiga yo'l solib boraverardi. Xayr, bir kun toqati toq bo'lib u oftobga munojat qildi. Oftob, oftob qaydasan, oftob? Qani Nargiz, qani u mohtob? Qani o'zing yoygan poyondos oftob? Oftob, axir ber javob. Azobimga tezroq chora qil, yovuzlarning yuzin qora qil, Nargizimni ko'rsat. Avayla, bulutlarni pora-pora qil. Nargiz, sevgim yo'ldoshi, hayotimning avvali, boshi, ovoz bergil, ovoz, qaydasan, Nargiz, Nargiz, baxtim quyoshi. Bambur tavallosini oftob eshitadi. Oshiq holiga rahmi kelib unga yordam qo'lini cho'zishga, bulutlarni dabdala qilib yo'l ko'rsatishga bel bog'laydi. U o'zining yorqinli uzun tillarini cho'zadi-yu, olam olam yog'du va otash zabti bilan bulutlarga uriladi. Ko'kdagi poda-poda bulutlar jumbushga kelib alg'ov-dalg'ov bo'lib ketadilar. Lekin dono bamburga shuning o'zi kifoya edi. U yo'lni ko'rib ulguradi va barqday yelib zum o'tmay vodiyga yetib oladi. U uchib tushayotganida shamol va oqinlarning shovur-shuvuri aralashiroqdan kimningdir abgor nolasi keladi-yu so'nadi. Bu Nargiz degan gumonga borib yuragi orziqib ketadi. U bir kor hol bo'lganini anglaydi-yu,
tovush kelgan tarafga parvoz qiladi. Biroq vodiyga ko'z tashlab uning ko'rinishidan hangomang bo'lib qoladi. Bu tengi yo'q kishvarga zeb berib, xilva qomatlarini tamanno bilan tebratib, anvoyi bo'yoqlari bilan fusun sochib yotgan adatsiz gul va chechaklar qolmabdi. Ular o'rnida zulmat va qabriston sukunatida qop-qora ko'l tepalar tutab yotibdi. Vasfiga tillol bo'lgan yer u ko'kka tatigan muattar hidlar ifori bo'ylar yo'q. Ularning o'rniga gard, g'or, fasod va kuyindilarning omixta isi biqsib yotibdi. Turli tuman qushlar ularning dil-dilini sehrlaguvchi navolari ham qolmabdi. Uncha va yaproqlarning ohista shivir-shivirlari ham yo'q. Ular qovjirab xazon bo'libdilar. Butun atrof shipshaydan bo'lib qolibdi. Bambur Nargizning vatani gullar bog'ini bilardi, sevardi va bu dargohning endigi qo'rqinchli manzarasidan jigar bag'ri ezilib ko'zlariga munchoq-munchoq shoshqator yosh keldi. U yastanib yotgan bo'm-bo'sh sahro bo'ylab Nargizni axtarib, to holdan toyguncha uzoq uchadi. Tongni tun, tunni tong qiladi, lekin uni topa olmaydi. Shunda tamom tushkun ahvolda bir xarsanga qo'nadi-yu o'zining Nargiz hajrida chekkan zahmatlari, natijasiz qadrlanganlari, sargardon bo'lib uchganlarini o'ylab g'ussaga botadi. Uzoq-uzoqlarda bir kuy giryon etardi. Yuraklarini pora qiladigan bu kuy lahza sayin kuch olib, bamburning anduhli xayolini butunlay cho'lg'ab oladi. Ehtimol, bu kuy bo'ron bilan xoru tahqirlagan mazlumlarning ohu zoridir. Ehtimol bu kuy ayriliq domida qolgan oshiq ma'shuqalarning fig'onidir. Ehtimol bu kuy bo'ron bilan xorut juvonmark etgan gul g'unchalarning faryodidir. Balkim Nargiz do'stlarining kurashga da'vatidir. O'rbatda kuyni tinglab o'tirgan bambur ta'sirlanib jabrdiydalarga qo'shiladi. Nargiz yorim, vafodorim, qaylardasan gul bahorim, izlab keldim, bo'zlab keldim, ishq naqlini so'zlab keldim. Kel jonginam, armonginam, jonimga jon darmonginam, qani battol, qani qattol, uzug'im zo'r o'sha dajjol, chiqsin bu dam, bersa chidam, bo'roni ham xorudi ham, qani bo'ron, o zo'ravon. Boshlariga solay qiron, Nargiz yorim, vafodorim, qaylardasan, gulbahorim. Qo'shiq. Bir xil kishilar uni bekorchi ermak deb, boshqa xillari uni ko'ngil orzularini o'zgalarga yetkazish vositasi deb, uchinchi xillari esa uni tomirdagi qonni tug'yonga soladi, aqlni charxlaydi, tengsiz jangda darmon bo'ladi. Nomardni mard etadi deb o'ylaydilar. Biroq bular behavas, ilhomga begona, o'z-o'zining hatto unsiz, sassiz qalb qo'shiqlariga ham ega bo'lmagan, iqbol tark etgan kimsalardirlar. Bambur kuylardi. Bu qo'shiqning tafsifini keltirishga urinish noshukur ish. Qo'shiqning bir so'zi zamirida jon gaplarning qanchadan qanchasi yotgani, ne-ne sanalar, ne-ne masofalar, ne-ne sinoatlar qo'shiqning bir satriga jo etilganligini biladigan kim bor? Bir yo'la ham nazmga, ham musiqaga turtki bergan fikrning hayotbaxsh qudratining hisob kitobini qilgan kim bor? Bu narsalarning tagiga yetaman deb chiranib, ora yo'lda qolib ketganlarning soni qancha? Bambur kuylardi-yu, vodiy asta-sekin sokinlashib borardi. Bambur kuylardi-yu, vodiy nur va haroratdan sekin asta yorqinlashib borardi. Bambur kuylardi-yu, vodiyda bora-bora avval pinhon, keyin oshkor, so'ngra esa
jadal suratlar bilan xayrli va qutlug' o'zgarishlar sodir bo'lardi. Tog'lardan yoqimli shabodalar esib, jilg'a va soylarga suv kela boshladi. Sust xovur chiqarib, selgib, jon kirib, yer qo'zg'alib qoldi. Dam unda, dam bunda qo'shquloq nish urib, ko'k moraladi-da, qadr oslab bo'y cho'zdi va eng omalikor ustoz naqoshni ham doda qoldirib mislsiz san'at va mahorat bilan g'uncha yasay ketdi. O o'sish va yuksalish tilsimoti. Jahon turguncha ham biz oddiy, odatiy ko'rimsiz tuproqdan, hatto toshloqdan barra yaproq unib chiqishining keyin shohona bo'yoqlari, kamalak ranglariyu tong shafag'idan ham a'lo gullar ochilishining sehru jodosiga lol bo'lib turaveramiz. Nihoyat mavridi kelib, xarob etilgan vodiy ko'kalamzorga aylandi. Hayot suvi yugurgan novdalarda xuddi ipak qurtlaridek kurtaklar g'imirlab qoldi. Nogiron g'unchalar ham birin sirini ochila boshladilar. Ana jozibali tabassumi bilan o'zining aziz do'stlariga bo'lgan izzat ikromini bayon etib, eng oldinda ziyobaxsh lola ko'rindi. Baxtiyormiz, seni ko'rdik Bamburjon. Uning ortidan boshdan oyoq oq kiyib, oydan to'lib lup yuzli atirgul xushbo'yi dimoqqa urdi. Baxtiyormiz, seni ko'rdik pahlavon. Xush ko'rdik, deya yana guruh-guruh qizlar chiqa boshladilar. Ularning chanqoq ko'zlarida bahor zavqi ishva qiladi. Ular bambur ovoziga o'zlarining qo'ng'iroq ovozlarini qo'shib, kuyiga o'zlarining kuyini ulab, eng sevimli ashulasini unga armog'on etadilar. Salom sevgi, salom saodat, salom hayot, salom halovat. Salom senga hayot oshig'i parvoz etsin, hayot qo'shig'i. U bog'lardan bog'larga o'tsin, yovlar bag'rin sadpora etsin. Salom senga salom saodat, salom hayot, salom halovat. Salom senga hayot oshig'i parvoz etsin, hayot qo'shig'i. Uni tinglab uyg'onsin gullar, qaytib kelsin qushlar, bulbullar. Biroq bu sarvinos qizlar davrasida Nargiz ko'zga chalinmasdi. Nargiz yo'qligini payqagan Bambur yana hasrat daryosiga g'arq bo'lib, nadomat qilib o'rtana boshlaydi. Ammo qizlarning qalbidagi ishonch, ularning sevinchlari uning yuragiga quvvat beradi. Zada ko'ngliga malham bo'ladi. Yo'q, vodiy hali beri o'z asliga qaytgan emas edi. Osmonda hiyla siyraklanib bo'lsa-da, hamon uvada qora bulutlar parchalari izg'ib yurardi. Har zamonda chaqmoq toshlarini qayrab chuq tashlab qo'yar, momaqaldiroq dam-badam guldirab turardi. Bo'ron va xorot sharpasi hanuz tahdid solmoqda edi. Biroq bularning hammasi ufq taraflariga chekingan bo'lib, yiroq, olis va shu boisdan u qadar xavfli emas edi. Gullar bog'i uyg'onib, yana qushlar ovoziga to'lgan, buloqlar tublarda yana zilol suvlar jimirlab qolgan edi. Zulmat yo'qolib, jamiki mavjudot tiklana boshlagan, borliqdan hayot nafasi ufurib, qalblarda umid chirog'ini yoqib yuborgan edi. Zero umid dillarga tayanch, ezgu niyatlarga qanotdir, eng teran tilaklarga garovdir. Shu umid bor ekan, gullar bog'i ahlining toleyi baland, osoyishtaligi barqarordir. Shu umid yor ekan, ular o'z baxt saodatlari uchun, porloq istiqbol uchun, Nargiz va Bamburning nodir sevgisi uchun kurashadilar. Yakka, tarqoq holda emas, bir jonu bir tan bo'lib, bir yoqadan bosh chiqarib, yakdil va birdam bo'lib kurashadilar va albatta yengadilar. Hayot kurashsiz bo'lmaydi. Odamlar kurashadilar, qushlar kurashadilar, gullar kurashadilar, kurashlarda toblanadilar, faqat kurashlarda zafar qushadilar. Bamburni chorlab,
bo'ron bilan olishib, majoli qolmagan Nargis xush behush yotardi. U bambur qo'shig'ini es-es go'yo yiroqdan eshitgan, lekin uxlayotgan, tush ko'rayotgan bo'lsam kerak, yo bambur uzoqda kuylagan bo'lsa, aks sado menga xunuk hazil qilyapti deb o'ylagan edi. Yumuq ko'zlari orasidan u vodiy yorishayotganini ilg'agan, lekin orzularimiz tushlarimizga kirib chiqadi. Bo'ron chaqmoqni qoyaga urgandir, shundan kunduzga o'xshayotgandir deb tushungan edi. U lola bilan atirgulning bamburga aytgan qutlov so'zlarini eshitgan, lekin sevgan kishimiz hamisha dilimizda, bu xotiram sadosi deb gumon qilgan edi. U xursinib chuqur oh tortib yubordi. Ana shu istirobli nido gullar bog'ini ko'zdan kechirib yurgan bambur qulog'iga yetdi. Hijron zada bambur o'z nargizini shu tariqa bo'ron rahimsizlarcha quvratib supurib tashlagan xazonlar, xas-xashaklarga aylangan maysa va chechaklar ichidan vodiy etagidan topdi. Boshi uzra egilib parvona bo'layotgan bamburning iliq nafasidan o'ziga kelib, Nargis ohista qimirlab qo'ydi-yu, qahrabo yuzlariga soya tashlagan uzun-uzun kiprikli bodom qovoqlarini zo'rg'a ko'tarib, bamburni zor-zor bo'lib kutgani, o'z yurak armonlari sohibini, aziz yorini ko'rdi. Nargizning bu nigohining tili jamiki kitob, ertak, afsonalar kalomidan ravshanroq edi. Bambur qo'llarini uning kaftlariga qo'ydi-yu, beozor bu qo'llarning mehrigiyosi, jamiki kitob, ertak, afsonalar majmuidan chuqurroq ma'no anglatdi. Ular bir-birlarining diydorlariga termilib, so'zsiz ishq tilida dardlashib uzoq o'tirdilar. Umrbod birga bo'lishga ahdu paymon qildilar. Nihoyat bambur nargizini ko'tarib oldi-da, uning ma'sum zafaron chehrasiga o'zining hijron olovlarida yallig'langan qaynoq yuzini bosdi. Shu on yer u osmoni gumburlab, hamma yoq larzaga keldi-yu, zilzila so'roni boshlandi. Biroq bularning hammasi qutlu g'alayon edi. Zero shovqin bosilgandan keyin o'lda-jo'lda qo'rg'oshindek osilib yotgan bulut lahtaklari quvib yuborilganligi, bo'ron bilan xorut ufqdan nariga uloqtirib tashlanganligi, qabih muhit illatlari tarqalib yuborilganligi ayon bo'ldi. Razolat g'uborlaridan forig' etilgan musaffo osmonning lojuvard gumbazi ustidagi ko'shkiga oftob chiqib o'tirdi hamda charaqlab har bir gulni, har bir maysani, har to'p niholni silab-siypalab vodiyni o'zining oltin nurlariga ko'mib yubordi. Nargis bambur qo'llaridan ohista tushdi-da, ular birgalashib do'st yorlar tomon yo'l oldilar. Qushlar, bulbullar, gullar shodliklari ichlariga sig'may, qizg'in olqishlarini, sonsiz madhiyalarini aytib ularga peshvoz chiqib keldilar. Qushlar chug'ur-chug'urlab, erkalanib ularning boshlari atrofida girdi kapalak bo'lib, bulbullar ularning sevgisini kuyga solib muborakbod etdilar. O'ynoqi shabodalar ozanlariga to'lib oqayotgan jo'shqin soylar osuda g'ulg'ula bilan o'z bayram tabriklarini yo'lladilar. Lola, Nargizning monis dugonasi Lola. Ular istiqboliga yugurgilab chiqib, poylariga o'zining sevinch yoshlarini to'kdi. Atirgul esa Nargizning bo'yniga osilib oldi. Sariq gul, go'zal binafshalar, yashil baxmal maysalar ham beqiyos yashnib quchoqlashib ko'rishdilar.
go'yoki nargiz va bambur muhabbati ramzi bo'lib, ularni sharafshon gullar bog'ining o'rtasidagi xarsangtosh ustida zebolikda tanho, barnolikda yagona Navruz guli ochildi. Uning egnidagi pushtirang shohi ko'ylagi, zangor shohi chalvori xipcha bo'y bastiga quyib qo'ygandek juda bashang edi. Tan qiz chechaklardan yasalgan taqinchoqlar oq qizil qiyiqchasi uning husniga husn qo'shib turardi. Gullar bog'iga ko'z tashlab, Navruzgul hamma gapni tushundi. Uning ruhsori qorong'ulashib, dugonalariga rahmi, bo'roni bilan Xorutga nafrati kelib, yuragi uvushib ketdi. Qani endi kuchi yetsa-yu, o'sha zolimlarni kaftlarida g'ijimlab, oyoqlari ostida tepalab, talqon-talqon qilib tashlasa. U o'zini o'rab olgan nargiz, lola, atirgul va yana ko'pgina boshqa gullarga g'amgin hamdard ko'zlarini jovdiratib, qo'shiq boshlab yubordi. Gullar jon, bog'imizdan ofatlarni quvaylik. Nozik yaprog'imizdan g'uborlarni yuvaylik. Bo'ron kuchli, Xorut ham bo'rondan qolishmaydi. Ular bilan bu olam qorong'u, yorishmaydi. Ammo birlashsak do'stlar, har qanday yov qochadi. Axir kichik yulduzlar birlashib nur sochadi. Gullar ham, bambur ham qo'shiqqa jo'r bo'lib, uni yanada balandroq yangratdilar. Agar birlashsak do'stlar, har qanday yov qochadi. To'g'ri, kichik yulduzlar birlashib nur sochadi. Bu martlik qo'shig'i jaranglab qop qorong'u dara qo'yniga, bo'ron va xorot qulog'iga ham yetib bordi. Ular shu yerdagi yo'sin bosgan, bir lahimda boshpana topgan va zimdan vodiydagi voqealarni kuzatmoqda edilar. "Eshityapsanmi?" dedi vishillab Xorut. Anavi chipor latta-luttalar kerilib yana vodiyni o'ziniki qilib olibdilar. "Sen nima deysan, bo'ron?" "Bo'ron, menga qarshi borishga, bo'rondan o'ch olishga ko'plar urinib ko'rgan, ammo bari mahv bo'lgan. Meni yengmoq bo'lganlar o'z jonidan to'yibdi. Kurashni, hey nimjonlar, senlarga kim qo'yibdi?" "Gapingda jon bor," ma'qulladi Xorut. "Dolg'alarni yamlab sohilga otayotganingni, tog'larning oppoq qalpoqlarini yulqib, palaxsa-palaxsa qilib vodiyga uloqtirayotganingni o'z ko'zim bilan ko'rganman." "Ko'z ko'rgandan keyin til qisiq, lekin hozir menga boshqa narsalar namoyon bo'lyapti. Gullar, maysalar, daraxtlar o'rmalab bizga tomon kelayotganday bo'lyapti. O'ldirishni men ham bilaman, rost. Senga o'xshab zab bilan emas-ku, imi-jimida, oz-ozdan, bitta-bittadan. Biroq ular bodrab hamma yoqni bosib ketdi." "Xorut, zahrim, zaqqumim bilan senlarni kemiraman. Nishon ham qoldirmayman, butunlay yemiraman." "Obbo," to'ng'illadi g'ashi kelib bo'ron. "Kemirgan, yemirgan bo'lsang bordir. Endi bundan ne foyda? Ana ko'r vodiyni, ular yanayam ko'payib ketdi." "Ye, bunisi nima bo'ldi?" "Mevali daraxtlar ular. Ilgarilari qishloqlar pinjida o'sishardi. Endigi tirmashib chiqqan joylarini qara. Qara, qara, ular to'lqin-to'lqin bo'lib hadeb yuqori o'rlayapti. Darhaqiqat vodiyda hayoti baxsh o'zgarishlar davom etmoqda edi. Xashpash deguncha tog'larning butun domoniga tobora baland ko'tarilib, har joy, har joyi pushti tovlanib oq rang yoyildi. Qor yog'ibdi-yu, ba'zi joylarini tong shafag'i qizartirib ko'rsatayapti," degan xayolga borish mumkin edi. Nazar qamraganki yerlar, tog' kanoralari, vodiy etaklari ko'pkismon oq pushti
Buruchalarga ko'milib, barq urib gurkirab yotar. Ularning mavji va jivir-jiviridan ko'z qamashardi. Ahyon-ahyonda sar-sari yel uzib uchirib ketgan yaproqlar oq va pushti sharoralardek, mitti kapalakchalardek quyosh shu'lasida miltillab parvoz etishar. G'ujg'on o'ynashar, poyondoz bo'lib yo'l va so'qmoqlarga qo'nishar. Jimjima qilib yana bulutlar ostiga chiqib ketishardi. Bular tog' biqinini saf-saf, top-top bo'lib yoppasiga egallagan mevali daraxtlar. Bodom, shaftoli, zardoli, anor, olmalar edilar. Eng oldinda ularga bosh bo'lib, qo'llarini vodiy tarafga uzatib, oppoq barqo bulutni eslatib ajib bir nihol savlat to'kib turardi. Tarifi yetti iqlimga ketgan, matonati, shijoati, erkparvarligi bilan ellarga doston bo'lgan gul yovun shu edi. Uni so'nmas yoshlik guli ham deb atardilar. Gullar kengashib, kurashni nihoyasiga yetkazish, gullar bog'ining tinchligini ta'min etish rejasini tuzganlarida bo'ron va xorudning payini tamomila qirqish uchun o'z qatorlariga ayni shu gulni jalb etishga qaror qilgan edilar. Bu taklif sariq guldan chiqqan, lekin hammaga manzur bo'lgan edi. Holbuki bu orada gullar bog'ida hayot qaynardi. Jang tadoriklari qizg'in borar, do'stlar gurunglari ham avjida edi. Hammaning diqqat e'tibori gullar tomonidan shodu xuramlik va mamnuniyat bilan kutib olingan yoshlik gulida edi. Sizlar ochilganingizda, derdi yoshlik guli, bizning mevazorlarimiz ham yashnab ketadi. Sizning bog'ingizda qo'shiqlar yangraganida bizning mevazorlarda g'unchalar barg yozadi. Sizlar bahor nafasi, ilk chechaklarisiz. Sizlarga bo'ron zulm o'tkazganda, sizlarni xorud, xo'rlab poymol etganda bizning mevazorlarimizni ham zulmat qoplaydi. Sizning uyg'onishingizni biz kutgan edik. Negaki hayot hech so'lmaydi, deb qattiq ishondik. Navro'zgul, bizlarni ojiz demang. Dushmanlardan uchlaymiz. Xorud nima qilsak jang, bo'rondan ham kuchlimiz. Lola, qip-qizil rangim bilan zulmatni qochiraman. Mardligim, jangim bilan senlarni shoshiraman. Atirgul, agar xushbo'y taratsam, o'lim tiklar qochadi. Qo'shig'imni yangratsam, do'stlar quchoq ochadi. Oq atirgul, bizlarni ojiz dema, kurashda solishamiz. Uyatchang bir qiz dema, yigitdek olishamiz. Bambur, do'stlar qani yuringlar, tog'day mahkam turinglar. Aslo bilmay omonni, xorud bilan bo'ronni yopirilib uringlar. Qani do'stlar, yuringlar. Yoshlik guli boshchiligidagi gullar qo'shinlarini ko'rgan bo'ron va xorud kekkayib, o'shqirib, do'q popsa qila boshladilar. Ularning bu bejo avzoyidan kulib, yoshlik guli qichqirdi. Qani, hey xorud, bo'ron, kelinglar, chinakam jang qanday bo'lishini sizlarga ko'rsatib qo'yaylik. Beliga g'ayrat va jur'at kamarini mahkam bog'lagan gullar saf tortib, yoshlik guli buyruqlariga shay turardilar. Bo'ron va xorudning pisand qilmay uvullab, guvullab jon jahdi bilan qilgan xurujiga qarshi ular chunonan shiddat bilan hujumga o'tardilar. Bo'ron ham, xorud ham o'zlari masxaralab yurgan o'sha ojizlar kaltaklari, nayzalari butun vodiy bo'ylab tog'u toshlar, daralar bag'irlab qilgan xaqshatqich hamlalari ostida jon talvasasiga tushib qoldilar. Ular gandiraklab, qon qora qaqshab, tavbasiga tayanishga, taslim bo'lishga majbur bo'ldilar. Bu adolat va sevgi, do'stlik va sadoqat tantanasi edi.
So'ngra gullar ulkan gardishli davra qurib, yoshlik bazmini, bayram shodiyonasini boshlab yubordilar. Xorud bilan bo'ronni yengib, endi g'alaba gashtini surayotgan bu asl do'stlarning sho'x o'yin kulgulariga baland tog'lar yonbag'rlarida yangrayotgan quvnoq kuy yallalar qo'shilib, havolab vodiyni tutib ketdi. Ko'zlaridan kurash uchqunlarini sochib o'rtaga yoshlik guli chiqdi. U o'z qalbidagi mardona tuyg'ularini, do'stlariga mehr muhabbatini, dushmanlarga g'azab nafratini ifodalab tog' raqsini ijro etdi. U dam qo'llarini cho'zib gullar bog'iga ko'makdosh ekanligini bildirar, dam yovlar qochib ketgan to'niq darband tomonga qisilgan mushtumlarini o'xtalardi. Uning raqsidan ilhomlangan boshqa gullar ham davraga tushib astoydil o'ynab ketdilar. Lola ham, oq qizil atirgul, nargis ham o'yinga qo'shilib ishtiyoq bilan xirom etdilar. Ularning qudratli alyori esa ro'ya zaminni titroqqa solib yubordi. Shukuh bilan keladi bahor. Lolalarga tog'lar kelar tor. Huzur bilan balqida quyosh, chekinadi zulmat va g'ubor. Bahor keldi, bahor, g'oyat soz. Bahor hayot, bahor sevgi, ros. Bahor sevgi yashagan bog'da na zo'r yashar, na g'oz, na ayoz. Bahorni umr debochasi deydilar. Ehtimol bu gap hassos qalb ijod ahlining tashbihidir. Bahorni hayotning uzluksiz davomi deydilar. Ehtimol bu gap paydarpay hosil ko'targuvchi ziroatchilar uydirmasidir. Bahorni hayotning uyg'onish va yangilanish davri deydilar. Ehtimol bu gap tabiatning mo'jizakor iqtidorini, murakkab sir asrorlarini tahlil qiluvchi nuroniy donishmand ta'biridir. Hayotning buyuk hikmati uning ustuvorligida, uning boqiyligida larza va ofatlardan omon chiqib urug' va tomirlardan yangilanib muttasil olg'a intilishida, yuksalishdadir. Gullar bog'iga behisob ziynatlarini sochib, bebaho ne'matlarini in'om etib, yana go'zal bahor keldi. Ilgariga bir maysa o'rniga o'nlab maysalar sabza urdilar. Ilgariga bir yaproq o'rniga g'ujum-g'ujum yangi yaproqlar paydo bo'ldi. Ilgari bir g'uncha ochilgan joyda gullar chaman bo'lib yetildilar. Ular tabarruk tuproqning mo'l ko'li ozuqasidan bahra olib, shafoatli quyoshning mehriga qonib, qulf urib yashnadilar. Billur shalolalar sho'x-sho'x qo'shiq aytib, vodiyni kezib o'tgan kamarbas soy to'lib-to'lib oqib, jamiki o'simliklarning shonasiga shona, shodasiga novda, hosiliga hosil, husniga husn qo'shib, mehnatsevar el qalbini sarafroz etdilar. Nargiz va bambur muhabbatini yog'dovli rishtalar bilan yurgaklagan, endi ularni murod maqsadlarga yetkazgan vodiy ma'sud va masrur bo'lib, baxtiyor kelinchak sharafiga hashamatli so'zana bo'lib bezandiki, g'ofil uchun u shunchaki rangyorang palak, oqil uchun esa tabiat qo'li bilan tabiat tilida bitilgan hayot qissasi, sevgi qo'shig'idir.